eng oxirgi imkonimiz. Shashtigan yo'qmi? Yugurish Shtrafnoy challenge bugun sizlar bilan eng yaxshi shtrafni tepadigan futbolchimiz ko'rib chiqamiz. Shuhratbek Numonov, Qilichbek Rahmonaliyev, Sherdorbek Rasuljonov, Behruzbek Muhiddinov, Aslbek Do'smatov. Xo'p, bolalar qaranglar. 10 metrdan havoda kirgizamiz, faqat havoda varata kirish kerak. Yerga tushmasdan, chopchimasdan havoda kirish kerak. Tushundinglarmi? Eng yaqini 10 metr, eng uzog'i 25 metr. Oxiri kim qolsa ashi yutadi. Eng oxiri 25 metrdan kim tushsa ashi yutadi. Agar 25 metrdan ikkita bola tushadigan bo'lsa, yana 5 qo'shilib ketaveradi. 3 marta imkon beriladi. 3 martada 3 marta ura olmasa, yutkazadi. Raqiblaringiz tepayotganda qanaqa fikrda? Ular o'z ishonchla tepayaptimi yo maqa kelganda baribir to'xtab qolishadimi? To'xtab qolishi ham mumkin. Tushmam mumkin. Oxirigacha borishga harakat qilaman. Bitta imkoniyatidan foydalanib bo'ldi, endi ikkinchi imkoniyatdan ura olishga harakat qiladi. Sizningcha uradimi, urmaydimi? Uradi. Nima qiladi u? Topish ketsa kerak hozir. Urishni xohlaysizmi? Ha, urishga harakat qilsin. Ursa sizga qarshi chiqib qoladi, bo'ladimi? Mayli. Zato men uraman. Shedorga harakat qilsa urishi mumkin. Kayfiyat qanaqa? Bittasini ura olmadingizmi? Yaxshi, va 3 ta imkoniyat uradi. Men bittasini ura olmadim. Ikkitasiga kelishdi. Ish. Inson kerak ikkita imkoniyatim bor. Haftada sovmadimi ish qilib? Yo'q. Ishlayapsizmi o'zingizga? Ha, imkoniyat. Anaqa intervyu yana, intervyu. Oxirgi imkoningiz, Oxirgisida aniq uraman. Urmasa chiqib ketasiz. Endi ikkita imkoniyatni ishlatib qo'ygandan oxirgisini uradi. Bor. O'lganim yo'q hali bilan o'lganim yo'q. Behruzbek Muhiddinov hayajon bormi? Kameraga. Bravo. Tayyormisiz? Tayyor. Bolalar mana oxirgi hal qiluvchi bahs 25 metrdan bitta yutsangiz sizni qolishingiz aniq bo'ladi. Do'stlar, Bitta o'zim ishonaman. 25 metrdan urishga ishonasiz. Rahmonaliyev. Men o'zim ishonaman. Urasiz, xudo xohlasa. Sherdorbek. O'zim ishonaman. Sherdorbekga biz ishonmayapmiz. Bitta imkoniyatim qolgani uchun qiyin bo'ladi. Bitta imkoniyat qoldi. Sherdorbek Rasuljonov yaqinlashib imkoniyatingiz qolmadi, endi hayajonlanmasdan o'zingizni qo'lga olib tepishga harakat qiling. Uranmasa chiqib ketasiz. O'zim ishonaman, uraman. Urasa nima qilish kerak bilasizlarmi urish uchun? Gallinasini qattiqroq qo'yib tepish kerak. Sizlarni oyog'ini to'g'ri qo'yish kerak. To'p tayyor. Senda bitta imkoniyatim bor, menda hali 3 ta imkoniyat bor. Uramasa men ham Jackson deb turaman deb. Jackson! Buni uramaydi. Uramasa aniqda oldim. Uradimi, urmaydimi? Bunisi ham uramaydi, tengisini qo'yishim mumkin. Uraman, bu it urar karvon uradi. Bo'ldi, karvon uchun oyog'idan tishlab keladi ekan karvondan. Ikkinchisiga harakat qilsa uradi endi. Birinchisini urolmadi, ikkinchisini uradi. Sizni tanqid ostiga olganlarga o'zingizni fikringiz. Bir marta o'xshab qoldi, endi omadga qoldi. Rahmonaliyev. Haydini boshyapti, endi xudo xohlasa. Urasiz, tayyorsiz-da?
Sherdor Rasuljonov urolmasangiz tanqidlar juda ham ko'payadigan bo'lib turibdi. Umid qilamizki, iloji boricha urasiz. Shuhratbek Nomonov tishini qayrab turib urolmasangiz, uradimi urmaydimi sizningcha bu? Harakat qilsa uradi, lekin bitta imkoni bor, qiyin bo'lsa kerak. Sherdor bitta imkon qopti. Imkon. Tanqidchilaringizga bir ko'rsatib qo'ying o'zingizni. Imkon. Tayyormisiz? Aytdim bu uramaydi, Nicholas Jackson. Tepdim, to'g'ri tepdim. Stanga tepib oldi. Omma shtanga tiyish bo'lgan yutasiz ekan. Qilich berahmonali bo'lsa kerak. Yaxshi tepada qilishya. Imkoniyatni ham ko'pda, endi hozir. Omad tilab qo'yasizmi bolalarga? Bola omad tilayman. Qancha chop qo'yamiz Sherdorbekga? O'zbek oxirgi imkoningiz. Beruzbek Muhiddinov eng oxirgi imkoningiz. Sizlar qanaqa fikrdasizlar Muhiddinov haqida uradimi? U ham asli ketdi, bo'ldi. Uramaydi. Urolmaydi deb negativ fikr bildirganlarga o'zingiz ko'rsating. Shunga ishonaman. Bo'ldi. Men ishonmay, ana uraman, shaholat beraman. Muhiddinov fikirlar qolmadi. Tepamga qoldim, sal aylanib ketdi. Keyin safar ketaman. Mana sizni hamdardingiz. Hamkasbingiz iloji bo'lsa. Mana ikkalanglar bir-birlarga hamdardsizlar. Qanaqa fikrlar endi keyingi safar bularga isbotlaysizlarmi, nimalarga qodirliginglarni? Malades bolalar. Tepayotgan bolalarga omad tilaysizlar. Omad tilayman. Aslbek O'smatov qoldi. Bolaga omad tilayman. Aslbek O'smatov chapaqa bu. Qayermisiz? Urasiz bittada. Bitta urinishda. Aslida bitta urinishingiz ketdi. Hayajon bormi yo'qmi? Bitta imkoningiz ketdi. Ikkinchi imkon qoldi. Tayyormisiz? Oxirgi imkon Aslbek O'smatov. Hakikat yok. Hakikat yok. Yok hakikat. Yok. Yig'lavorgi deb o'tiribsiz. Faqat yig'lamang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sababini bilasizmi? Hayajon tutgandir endi, xudo xolasa yanagi safar yutadi. Uchalanglar chiqib ketdinglar. Mana finalda Qilichbek bilan Nomonov qoldi. Taxmin qilib ko'ramiz. Qaysi biri ko'proq yutadi bu yerda? Suratda omad ko'p, unda imkoniyat bor. Talant yo'qmi suratda? Ha? Qilichbek. Nomonov kishi yaxshi debdim ama. Tayyormisiz? O, hayajonli bahs. 30 metr bo'ldi, mana 25 metrdan. Aytdim, ya bajarishi kerak-da amalda. Uranmaydi. Bizga aql tishlaveradi, o'rgataveradi. Mashinasida ham uranmaydi. Ostona? Uraman xudo xolasa. Xo'p, Shuhratbek Nomonov bitta imkon qoldi. Oxirgisi. Rahmonali 3 marta tepada, agar uchalasida ham uranmasa, yana boshqatdan tepilar, imkoniyat bo'ladi. Ashunda kim ursa yutib ketadi. Bitta imkon bo'ladi, kim ursa yutib ketadi. Tayyormizmi? O, ana Sherdor bunday yoqqa. Ha, Sherdor.
omadli desam bu ham tushirardi. Bunga sal parishon bo'ladi. Ishashdi ham yo'q qildi. Mari keyingi safar yutadi. Men ham yutaman, keyingi safar bularga Qo'yib bermaysiz. imkon bermayman. Rahmon Aliyev hal qiluvchi bahs. O'z fikrlaringiz. Xudoga uraman. Yutasiz. Tayyormisiz? Shuhratbek Nomonov, Nikolas Jakson. Rahmon Aliyevda qanaqa imkoniyat? Uradimi, urmaydimi hozir? Uradi. Top uradi. Top burilib ketmasa uradi. Ana uradi. Qanaqa chiroyli gol urdi hozir? Gol haqida fikringiz? Yaxshi urdi. Chiroyli gol urdi. Shu 5 kishining ichida Qilichbek Rahmon Aliyev g'olib chiqdi. Tabriklaymiz. Tabriklaylar Qilichbekga. Xo'p, men bitta narsani aytmoqchi edim. Yutganga 1 kilo banan demoqchi edim, esimdan chiqib qoldi. Ertaga 1 kilo bananingizni olasiz, tushundingizmi? Yutgan odamga 1 kilo banan beriladi. Hammalarga rahmat o'ynaganlar uchun. Keyingi xudo xolasa keyingi o'yinlarda sizlarga ham omad tilaymiz. Keyin bundan ham qizig'roq o'yinlar qilamiz. Tushundinglarmi? Ruhiyat tushirmanglar. Hammalarga rahmat qatnashganinglar uchun.